Bemorimiz Qozog'iston Respublikasidan tashrif buyurishgan. Vrachimiz Doniyor aka Ibragimovich operatsiyani o'tkazishyapti. Doniyor aka, bu adenoma taxminan necha yillik? Assalomu alaykum. Bu adenoma taxminan 10-15 yillik adenoma. Grammi 100 gramm, 110 gramm atrofida. Bez to'qimasi yopishgan. Lekin adenoma juda ham chiroyli holatda ajralyapti. Operatsiyasi bemorda juda yaxshi bo'lyapti. Taxminan operatsiyani boshlaganimizga 20 minut, 25 minut bo'lib qoldi. Bu operatsiyadan oldin bemorni holati qanaqa edi? Bemor Siyishda qiyinchilik bo'lganmi yo kateterda bo'lganmi? Yo'q, siyishga qiynaladigan, quvug'ida qoldiq siydiklar, qoldiq siydik qolib ketadi. Kechasi hojatxonaga 3-4 marta boradi, yaxshi uxlamaydi. Shunaqangi kunduzi kuni ham peshobda, ya'ni o'sha siydikni bosimi pastligi, o'zini qoniqtirmasligi, haligi qo'pol qilib aytganda, anavi oyoq tagiga tushadida yoki anavi unitazga sachraydigan bo'ladi. Напор Shunaqangi. Напор juda ham past bo'lib ketadi. Напор i juda ham past bo'ladi, ha. Siygandan keyin tomishlari bo'ladi, siydikni yaxshi tutib turolmaydi. Har xil klinikasi juda ko'p bo'ladi. Mana shu peshobdagi muammolarda kechasi tunda chiqib siyishi yoki hojatxonaga kirib bo'lgandan keyin yana tomchilab turaverishi yoki shu siyishdagi напор ni pastligi, shunaqangi shikoyatlar. Mana hozir bemorimiz o'zlari uyg'oq holatda monitordagi operatsiya jarayonini kuzatib yotishibdi. Tog'a, og'riq bo'lmayaptimi? Og'riq yo'qmi, og'riq? Og'riq yo'q. Mana. Bu operatsiyani afzalliklari qanaqa bo'ladi, Doniyor aka? Bu operatsiyada mana ko'rib turganimdek bez to'qimasi to'lig'icha olinadida, hech qanday atrofda yoki prostata bezida qoldiq to'qima qolmaydi. Ya'ni 100%lik davo usuli hozirgi kunda mana shu. Bundan boshqacha 100%lik bor, ya'ni robotda operatsiya qilish mumkin. Lekin juda ham og'ir operatsiya bo'lib ketadi unda. Bu yengil, bemor bilan bemor gaplashib turgan holatda qilsa bo'ladigan. Bu qoldiq qolmasligi bemorga yana qanaqa afzallik beradi? Misol, qaytalanishi, qaytalanmasligiga ham ta'sir qiladimi? Ha, albatta, aynan shunisida shu qoldiqni qolmaganligi bemorda bu kasallikni qaytalanmaydi deganida. Bu degani bemorda faqat bitta narsa, hozirgi ko'p haligi mana internetga, YouTube'ga qo'yganimizdan keyin bemorlarda har xil kasallik borda, siydik yo'lidagi kasalliklari bor, siydik yo'lini torayishi bor, chandiqli kasalliklari bor yoki neyrogen kasalliklar borda, u bilan adashtirib qo'ymaslik kerak. Agar prostata bezini adenomasini o'zi bo'ladigan bo'lsa, mana shu davolash usuli 100%, hech qanday qayta to'qima qolmaydi hamda shu kasallik bilan hayoti davomida qayta og'rimaydigan operatsiya hisoblanadi. Inshaalloh. Agarda faqatgina shunaqangi adenomani o'zi bo'lsa yoki siydik yo'lida yoki neyrogen sababli yana boshqa kasalliklari ham bo'lsa agarda bemorda, unda u bir kunda emas, qanchadir vaqt mobaynida uni o'sha to'g'ri diagnoz qilib, to'g'ri davolasa, albatta uni ham davolasa bo'ladi. Keyin bu YouTube videolarimizni kommentariyasida ko'p yozishadi. Men ham oldin lazer qildirganman qayerlardadir, lekin yana qaytalandi deyishadi. U lazer bilan bu lazerda qandaydir farqlari bormi? Uni qanday ajratib olsa bo'ladi? Yoki vrachdan so'rab bilish kerakmi? Yo'q, agarda lazer bilan operatsiya qildirgan bo'lsa, u qaytalanmasligi kerak. Endi anavi xalq tilida siydik yo'lidan kirib, anavi tur degan operatsiya borku, shuni ham ko'pchilik lazer deb o'ylaydida. Ba'zi doktorlar ham ha shu lazer deb qo'ya qolsa kerak. Lekin yo'q, aynan lazer deganda bu yuqori kuchlanishli lazer bo'lsa va xirurg, опытный xirurg bo'lsa, hech qanaqangi qoldiq to'qima qolmaydi. Bu kasallik agar adenomani o'zi bilan kasallangan bo'lsa, bir kunda shifo topadi. Hattoki anaqa больница da yotmasdan ham davolash mumkin hozirgi kunda. Endi Doniyor aka, sizni ozgina hijolat qilamiz, chunki endi odamni o'zi haqida so'rasa, yo o'zini maqtashga to'g'ri keladi, yo o'zini yomonlashga to'g'ri keladida. Endi sizni ozgina hijolatga qo'yamiz. Sizni qanchalik опыт ingiz bor, necha yillik yoki nechta operatsiya o'tkazgansiz, bunga operatsiya o'tkazgansiz bu sohada? Shu haqida ham ozgina gapirib o'tsangiz. Ha, man 2018-yildan beri mana shu polip amaliyotini 18-yildan beri qilamiz, ya'ni 7-yil lazer xirurgiyasi bilan shug'ullanishimiz. Shundan beri minglab bemorlarni operatsiya qildik, minglab, 10 ta, 100 ta emas, minglab bemorlarni operatsiya qildik. Endi bunaqangi опыт bilan o'zi aslida 50 ta operatsiyani, shunaqa operatsiyani 50 ta qilsa, ha, shu odam shu operatsiyani biladi deb hisoblanadida, qilsa bo'laveradi. Agarda 500 ta qilsa shu operatsiyani, 500 tadan keyin uni oladigan опыт qolmaydida. Demak, hamma o'sha mana shu turdagi operatsiyani, prostata bezini adenomasini lazer bilan davolashda agar 500 ta опыт i bo'lsa, bu odam anaqa hisoblanadida, u ekspert hisoblanadida shu sohada 500 marta qilganda yoki unga o'rganadigan, bu operatsiyada уже deyarli hamma qismini o'rganib bo'lgan bo'ladi deb hisoblanadi. Bu anaqa, butun dunyoda shunday. Ha. Mana orqangizda turgan vrach akalarimiz haqida gapirsangiz, bular qayerdan sizdan shu operatsiyani o'rganishyapti? Ha, Xudoni fazli bilan shu operatsiyani qo'limizdan kelgancha o'rgatamiz, o'rgatyapmiz. Sababi bunaqangi operatsiyalar juda ko'pchilik odamlarimizga kerakligi uchun birinchisi, ikkinchisi bu operatsiyani o'rganish qiyinligi uchun kadrlarni o'zi yetishmaydida. Ba'ziga ko'p katta viloyatlarda ham shu operatsiyalar qo'yilmagan. O'zbekistondagi ko'p joylarda уже bu sohalar yaxshi rivojlanib kelyapti, lekin boshqa, mana o'tirgan orqadagi yigitlar, Qirg'izistondan shogirdimiz bor hozir, Bishkek shahridan. U kishini o'zidan so'rang, qolganini aytib beradi. Uni so'rab olamiz, uni so'rashga ulguramiz. Hop, bu operatsiya, so'rashadi, jinsiy tomonga minus o'zgarishlar olib kelmaydimi odamni jinsiy hayotiga deyishadi. Shu haqida ham qisqacha gapirsangiz. Yo'q, jinsiy hayotga Aynan bu operatsiya. Yo'q, aynan shu operatsiya jinsiy hayotiga hech qanaqangi o'zgarish olib kelmaydi, наоборот, yaxshilashi mumkin. Agar adenomani olib tashlasa, u keraksiz to'qimada, organizmdan o'sib chiqqan keraksiz to'qima. Uni biz prostata bezi qoladida, shuni tushunish kerakda, biz prostata bezini olmaymiz. ha ha Prostata bezidan o'sib chiqqan adenomasini olib, shu siydik yo'liga o'sib chiqadi erkaklarda, shuni olib qo'yamiz bemorda. Shunday adenomani o'zi olinadi va bunda nafaqat peshobni tiklanishi, hattoki urug' tizimidan urug' kelishini ham tiklanishi va hech qanaqangi salbiy narsasiz, oqibatsiz jinsiy quvvati yo'qolmaydi. O'zi bu odamlarda bunaqa savolni paydo bo'lishiga qandaydir asos bormi? Oldingi metodlarda qandaydir minus tomonlarga o'zgarish bo'lganmi odamlarda? Ha, endi oldingi metodlarda, uni gapirsa agar, u oldingi metodlarda odamlarni yashab qolishini o'zi ham qiyin bo'lganda, nafaqat u конкретно ilgarigi biz kesib qilgan operatsiyalarda o'zimiz ham ko'p qatnashganmiz, sababi texnologiyalar bunaqa rivojlanmagan, texnologiyalar yo'q paytida shu kesib qilingan, albatta, u kesib qilingan operatsiyalarda bemorlarni o'zini o'lim ko'rsatkichi ko'p bo'lganda u operatsiyalarda. Hozirgi kunda deyarli u operatsiyani hech kim qilmay qo'ydi, Xudoga shukur, texnologiyalar rivojlandi. U operatsiyalarda hattoki o'zi odamni yashashi ham qiyin bo'lib qolar edida. Shuning uchun shuni bizni yoshi katta odamlarimiz ko'p ko'rganda, yoshi katta odamlarni mana shunaqa trubkada qolib, operatsiyadan keyin qiynalganini, hozir o'sha qiyinchiliklarni eshitib, mana bu operatsiyalarni ham qiyin deb o'ylaydida bizni odamlarimiz. Lekin bu operatsiyalar уже qiyin emas, texnologiyalar yaxshi rivojlangan, mutaxassislar juda yam bor. Hozir kerak bo'lsa, juda ko'p mutaxassislar tayyorlanyapti. Inshaalloh, qayerda bo'lsa ham mana shu lazer yordamida aynan oldirsa, prostata bezida qoldiq to'qima qolmaydi. Shu haqida gaplashib turadigan o'zi. Inshaalloh. Mana texnologiya rivojlanganini mana video orqali ham ko'rib turibmiz. Bemorni o'zi uyg'oq holatda monitorga qarab, nima bo'layotganini o'zi ko'rib turibdi. Bu o'zi katta yutuqda, hech qanaqa og'riqlarsiz, hech qanaqa qo'rqishsiz operatsiya o'tkazish. Yaqinda safarga ketaman deyapsiz. Shu oy oxirigacha keladiganlar ertaroq aloqaga chiqsa, shu video ostidagi nomerlarga. Siz oy oxirida safarim bor deyapsiz, a, Doniyor Inshaalloh. aka? Ha, duo qilib tursalaringiz. Inshaalloh, mana Doniyor akamiz shu oy oxiriga safarga chiqib ketadi. Agar shu safar oldida tekshiruvlarga kelib, o'zinglardagi xulosalarni olmoqchi bo'lsanglar, shu video ostida nomer qoldiramiz. Shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib, o'zinglarni qiziqtirgan barcha savolinglarga javob olsanglar bo'ladi. Va operatsiya qildirmoqchi bo'lganlar yoki o'zidagi holatni operatsiya qilish kerakmi, qilish kerak emasmi. Shunaqa holatni bilmoqchi bo'lganlar ham ertaroq harakat qilib murojaat qilishlarini so'rab qolamiz. Mana. Shu kabi shunga o'xshash operatsiya videolarini ko'rmoqchi bo'lsanglar, shu YouTube kanal ichiga kirib, boshqa operatsiya jarayonlarini, operatsiyadan chiqqandan keyingi bemor fikrlarini ham ko'rishinglar mumkin. Barchasi ochiq oydin kanalga qo'yilgan. Va albatta sababchi bo'lib qolasizlar. Aynan shu dard bilan qiynalayotgan tanishinglar bo'lsa, shu videoni WhatsApp yoki Telegram orqali tarqatib, ularga jo'natib qo'ysanglar, sababchi bo'lasizlar va ularni shifo topishiga yordam bergan bo'lasizlar, xudo xohlasa. Rahmat e'tibor uchun.